dilidan j 1 daraja darslari assalomu alaykum qadrli til uxlasmandlari me va yavaş yavaş yaklaşıyoruz. sviasini arkadaşlar, biz her dersimizde size ödev veriyoruz. qadrli kuzatuvchilar e, biz C1 seviyesini so'ngiga ya'ni oxiriga sekin asta e, yaqinlashib bormoqdamiz qadrli kuzatuvchilar sizlarga har darsimizda vazifa berib bormoqdamiz ushbu vazifalarni bajarishni unutmang va bundan tashqari esa siz ham qo'shimcha ravishda e, kitob o'qing undan e, tashqari kinolarni ko'rib e, kinolar bo'yicha e, o'zingiz xulosa yozishga harakat qiling sizlarga hozir bir qancha tavsiya beraman e, tilni o'qima qismini va albatta dinlama qismini ko'nishma qismini qanaqa qilib rivojlantirsa bo'lishi bilan rivojlantirsa bo'ladi bu bilan bog'liq ho'p birinchisi o'qima qismini qanday rivojlantirasizlar do'stlar albatta ko'proq kitob o'qishinglarni tavsiya qilaman turkcha kitoblarni ko'proq o'qing va o'qigan kitobingizni nima haqida ekanligini yozishga harakat qiling yoki har kuni ellik bet yoki yigirma bet ya'ni qancha e, o'qishga qurbriyatingiz yetsa o'qigan joyingizni har kuni yozing ya'ni o'qigan kitobingiz haqidagi xulosani har kuni yozishni unutmang shu shaklda davom etarsangiz ya davom etsangiz meni ko'rinishim ham turkcha o'zbekcha meni ham gapirishim turkcha o'zbekcha aralashib ketib qolyapti jamshid bu yerda montajyorimiz bor qora fon bilan chiqarib qo'yasiz do'stlar davom etamiz e, kitob ko'proq o'qishingizni tavsiya beraman va gapirishni qanday rivojlantirsa bo'ladi gapirishni rivojlantirish uchun e, siz birinchi navbatda o'z e, nutqingizni oshirish uchun so'z boyligiga ega bo'lishingiz kerak so'zlarni ko'proq yodlashingizni tavsiya beraman On, undan tashqari e, har xil mavzularda gaplashishga odam bo'lmagan taqdirda oxirgi nuqta ya'ni turk e, tilini biladigan do'stingiz yo'q siz qanday o'rganasiz o'zingizga o'zingiz ovozingizni telefoningizga qayd qiling va bu orqali siz o'z ovozingizni i̇şte eshitasiz va shu orqali sekin asta gapirishni ham chiqarsangiz bo'ladi e, undan tashqari kino ko'rishingizni tavsiya qilaman kino qanaqaki serial e, serial ko'rishingizni tavsiya qilaman agar siz j jbr saviyasida bo'lsangiz uni bemalol tushuna olasiz ola va ko'rgan kinoyingizni albatta ozet ya'ni xulosasini yozishni unutmang E, va albatta dinlamani ya'ni eshitishni rivojlantirish uchun ham eng asosiy e, narsa bu qo'shiq eshitish yoki e, bilamizki podkast deymiz xuddi shunday e, podkastlarni eshiting turk tilida va albatta hujjatli filmlarni ham ko'rishni unutmang Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, ettirgenlik file. E, ettirgenlik ve ettirge edilgen çatılar. E, ettirgen edilgen bu ne maddi yani dostlar? Arttırgı nisbat ve albatta maçhul nisbat. Bana şunları bir birlikte korup çıkamaz. E, ettirgenlik çatı iki ve edilgen çatı iki aynı file getiriler, getirilerek yapılır. E, belirtilen işin bir başkasına yaptırıldığını anlamı vardır. E, ee, iş hareketini başkasıya bacarış, başkası da bundan bacarışın korsatılışı. Ev tepeden tırnağı temizletildi. Bu yerde yetibo bergen bu olsanız, ...maçkul nisbat bilen bir yerlikte, arttırma nisbat bilen bir yerlikte gelişi. Ev tepeden tırnağı e, kadar temizlendi. Kim temizledi? Anıt değil. Ha? Temizletildi bu ise, bu yerde ortalı bir var ve var. Bahçedeki çiçekler bahçıvana e, ne yapıldı? Sulatıldı. Sulatıldı. Kim tam onudan? Öğrencilere bir ayda beş kitap okutuldu. İşçiler bütün gece çalıştırıldı. İşçiler bütün gece çalıştırıldı. Ee, bütün gece çalıştırıldı. Kim tam onudan? Anıgımaz. Evet. Evet. Yani bana bir örneğim aşkla da birlikte şu bu e, organ yan bana bular ya e, kara birlikte başarıp çıkmaz. E, bu konu bilim adamları tarafından uzun zamandır uzun zamandır araştırıldı. Bürodaki e, bütün işler Mehmet'e yaptırıldı. Hikaye öğretmen tarafından öğrencilere okutuldu. E, baskı hatası olan kitaplar toplatıldı. Çocukların yemekleri yedirildi. Bütün ödevler kontrol edildi. İşlerin tamamı nöbetçiye yaptırıldı. 200 sayfalık kitap bir günde yazdırıldı. Bahçeye yeni meyve ağaçları diktirildi. Çocuklar servise bindirildi. Evet, metin öğrencilere önce... Ee, öğrenciler önce okuttu sonra yazdırdı. Ee, evet burada metin önce öğrencilere okutuldu sonra yazdırıldı. Sırada bekleyen insanlar bilgilendirildi. Yazı, yazıcının kırılan kapağı tamir edildi. Bütün çocukların aşısı yaptırıldı. Ödemeler zamanında bankaya yatırıldı. Pencereler temizlik şirketi şirketine temizletildi mi? Bu yerde soru Sorakşak'la pencereler temizlik şirketine temizletildi mi? Bu iş ile ilgili Ahmet Bey görevlendirildi. Neden sen yapıyorsun? Gö görevlendirilmedi mi? Neden sen yapıyorsun? Proje başarıyla sonuçlandırıldı. Türkçe bana şiirle sevdirildi. Filmin Türkçesi ünlü sanatçılar tarafından seslendirildi. qadrli evet, e, kuzatuvchilar mana bu yergacha bo'lganlarni mashqlarni e, sizni o'zingiz ham albatta bajarishingizni talab qilamiz chunki bu mavzu bilan bog'liq bo'lgan mashqlara e, bugungi darslarimizda do'stlar e, biz nimani o'rgandik orttirma nisbat bilan mashhul nisbatni birgalikda kelgan shaklini ayttirganlik va eydilganlik chati eriyan ushbu shaklni o'rgandik bularda nima ekan orttirma nisbat bo'ladi mashhul nisbat bo'ladi bu e, yerda E, ishni bajargan shaxs ko'rsatilmaydi bularni o'rgandik e, qadrli kuzatuvchilar bugungi darsimiz bilan bog'liq savollaringizni albatta bizga e, yuborishingiz mumkin va bundan tashqari e, mobil ilovamizdan turk til darslarimizni ko'rib e, u yerda siz ham darslarimizni e, va darslardan keyin berilgan mashqlarni bajarishingiz E, mumkin evet, e, bu va bundan keyin bu bilan birgalikda turk tilingizni juda ham yaxshi natijaga olib chiqishingiz mumkin qadrli kuzatuvchilar bugungi darsimiz foydali bo'ldi desa sizlarga n turk tilini o'rganmoqchi bo'lgan do'stlaringizga ushbu videolarimizni yuborib qo'yishni unutmang bundan tashqari bizni ijtimoiy sosial hisoblar hisoblar ya'ni sahifalarimizga obuna bo'lishni unutmang Değerli arkadaşlar bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.